Dirshodjon, labbay aka. Shu Qirg'izistondan, Tojikistondan kelgan mehmonlarimiz bor ekanlar-da. Qani bo'y Qirg'izistondan kelgan mehmonimiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Shu insonlarimizga. Bir joyga o'tib, men qo'shni Qirg'iziston Respublikasidan keldim mehmon bo'lib. Shu zo'r to'yni boriga baraka ko'rsatuvini ko'rib ketmoqchi bo'lib. Zo'r to'yga gap yo'q, boriga barakaga. Zo'r to'y zo'r, ishonmasang o'zing ko'r. Qanday? Yaxshimisiz? Mikrofonga gapiring.